qaysi bir xalq artistlaridan tortib, el tanigan xonandalarimizgacha hofizlik nomiga dog' bo'lib yurgan, o'zini erkakman deb yurgan ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi san'atkorlarimiz jinnidan ham battarroq bo'lib yurgan, eng yomoni bularni to'ylardagi qo'shig'idan ko'ra qo'shiqchiga xos bo'lmagan qiliqlari-yu masxarabozliklariga muxlislar ko'payapti. Jonga tegib ketdi bu masxarabozlar. Yana boshqasi buyuk ustozlarimiz bizga meros qilib qoldirgan to'ylar muborak qo'shig'ini buzib, masxaralab, tizzalab jinniday xirgoyi qilyapti. Hofizmas maymundek tomosha bular. Yana bularni xalq xizmatlarida uyalmasdan xirgoyi qilay turgan qo'shiq deymizmi? Anekdot deymizmi? Bilmadim-u. Masxarabozlar. Ayollar u erkaklarimizni ochiqchasiga haqorat qilishyapti-yu. Opaxonlarim deb ayollar ustidan kulish. Yana bir achinarli tomoni bular shunaqa yo'llar bilan yedirishyapti-yu deb ba'zi bir endi chiqib kelayotgan san'atkor ukalarimiz u. Bamani xopiz do'stlarimizgacha akaxonlarim, opaxonlarim degizdirib domiga tortib bo'ldi bu masxarabozlar. Akaxonlarim deb kimningdir ustidan kulish. Bo'lmasa bular to'ylarda yana yotib olishib, o'zlarini devorlarga urishib, bir-birlariga mikrofonu cholg'u asboblarini ham qo'shib otishib, yana ham yangicha masxarabozliklar o'ylab topishib, ijtimoiy tarmoqlarda tekin reklamalar qilishib, to'yma-to'y yuraverishadi-da. Go'daklar tomosha qilib bularni. Ertaga yaxshi bir odam bo'larmi? San'atkor deysiz-a, san'atkor deysiz-a, yana shularni. Jonga tegib ketdi bu masxarabozlar. Jonga tegib ketdingiz-ku. Ko'zlaringiz nochir.